Assalomu alaykum, qadrli futbol jamoatchiligi, Kamina Sobit Qadam. Yana video murojaat orqali chiqishga majbur bo'ldim. Avvalo barchani kirib kelayotgan Muhor Ramazon bilan muborakbod etgan holatda 2 kun muqaddam Chempionat Asia saytida Namanganda bo'lib o'tgan Navruz Cup 2022 xalqaro o'rtoqlik turnirini final uchrashuvi uchun chiqarilgan chiptalar sotuvi xususida yozilgan maqola bo'lib o'tdi. Ana shu maqola xususida ikki og'iz fikr bildirmoqchiman. Ana shu maqolani o'qib, maqola ostida qoldirilgan izohlar, kommentariyalarni ko'rib, ochig'i biroz jahlim chiqdi. Aynan Chempionat Asia sayti obunachilariga, ayrim futbol ishqibozlariga mana e'tirozim bor. Sababi u yerda noto'g'ri tanqid qilingan Chempionat Asia saytini, ya'ni o'sha biletlar arzonlashtirilganligi xususida yozilgan maqolada nima uchun yarim finalda sotilgan chipta narxi ga nisbatan finalda sotilgan chiptalar narxi arzonlashtirilgan holatda bo'ldi. Bunaqangi holat qayerda ko'rilgan degan iboralar bor edi. Darhaqiqat Chempionat Asia sayti ijodkorlari, ana shu maqola muallifi juda o'rinli bir masalani, muammoni ko'tarib chiqqanligi niman e'tirof etmoqchiman. Qolaversa o'z o'rnida bo'lgan Chempionat Asia sayti keyingi paytlarda juda faol tarzda ishlashyapti. E'tirozim shundan iboratki, obunachilarga, futbol muxlislariga e'tirozim, ko'pchilik tanqidiy fikrlar qoldirishgan, negativ izohlar qoldirishgan, ya'ni Chempionat Asia saytini aynan ana shu maqola uchun tanqid qilishgan. Bir tomondan olib qaraganda, obunachilarni, futbol muxlislarini tanqidini, negativ izohlarni tushunsa bo'ladi, sababi ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda muxlislar tomonidan iltimoslar, talablar, takliflar bo'lgan edi. Ya'ni o'sha final uchrashuvi uchun chipta narxini arzonlashtirilgan narxda sotuvga qo'ysanglar, ko'pchilik kelib futbol ko'rsa degan maqsad bo'lgan edi. Darhaqiqat, ana shuni inobatga olgan holatda mutasaddilar ham ya'ni o'sha turli tumanlardan yoki qo'shni viloyat Namanganga yaqin bo'lgan qo'shni viloyatlardan ham muxlislar tashrifini inobatga olib chipta narxini arzonlashgan va bu bilan xalq uchun ozgina yengillik yaratishni maqsad qilishgan. Bu tomondan hamma o'zi uchun haq, lekin Chempionat Asia sayti to'g'ri o'rinli maqola yozishgan, o'z vaqtida yozilgan. Mana e'tirozim shundan iboratki, obunachilar, sizlar shu narsani yozmasligingiz kerak edi, negativ fikrlar yozmasligingiz kerak edi. Sababi Chempionat Asia sayti ertaga, ya'ni 1-aprel kuni Toshkentda bo'ladigan Paxtakor Navbahor uchrashuvi uchun sotuvga qo'yilgan biletlar narxi amaldagi narxga nisbatan bir necha barobar qimmatlatib yuborilganligi xususida ham maqola yozmoqchi bo'lib turishgan edim, bunga aminman. Bular qo'rqishmaydi Paxtakordan, lekin sizlar negativ fikr yozganinglar uchun mana hali ham yozilgani yo'q. Shaxsan men hozirgacha kutdim. Chempionat Asia saytini o'sha kirib bir necha bor kuzatib bormoqdaman. Paxtakor Navbahor jamoalari bahs uchun chiqarilgan chiptalar narxi 30 ming so'mdan deb belgilanganligi xususida. Vaholanki bilamizki, Toshkentdagi aksariyat ko'p uchrashuvlar bepul kirish, ya'ni stadionga kirish bepul bo'lgan. Bepul chiptalar tarqatilgan, shu bilan birgalikda aynan ana shu biletlarga sovg'alar qo'yilgan, turli qimmatbaho sovg'alar qo'yib futbolchilarni jalb qilingan. Lekin Namanganning Navbahor jamoasi borishi uchun chiptalar narxi amaldagi narxdan bir necha barobar ko'tarib yuborilgan. Shu xususida Chempionat Asia sayti tanqidiy maqola yozishni maqsad qilib turgan paytda sizlar kelib ularni maqsadiga bolta urdinglar negativ fikrlar bilan. Demak, biletlar xususida yozadigan bo'lsak, muxlislarga yoqmas ekan degan maqsadda mana hali ham maqola yozishgani yo'q. Agar sizlar jim turganinglarda yozardi Chempionat Asia sayti. Bundan avvalgi bahsda, ya'ni o'sha ikki tur oldin Paxtakor Neftchi jamoalar uchrashuvida ham ko'rdik, ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalar bo'ldi, suhbatlar bo'ldi. Farg'onaning Neftchi jamoasiga qarshi bo'lgan uchrashuvda bilet narxi 10 ming so'm bo'lgan edi. Lekin nima uchun Navbahorga qarshi bilet narxi 30 ming so'm? Shu xususida biz Chempionat Asia saytidan maqola kutayotgan edik. Agar sayt ijodkorlari mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, hali ham kechmas, bitta yozinglar maqola. Nima uchun shunaqa? To'g'ri, sizlar to'g'ri e'tirof etgansizlar. Musobaqani yarim final bahsidagi bilet narxi nima uchun finaldagidan qimmat bo'ldi deb. Superliga musobaqalarini nima uchun 4-chi turida, 1-chi, 2-chi turlarda bilet narxi bepul yoki 10 ming so'm bo'ladi-yu, 4-chi turga kelganda 30 ming so'mga keskin 3 baravar, 5-6 baravar ko'tarib yuborish nima uchun? Shu xususida
ham bir maqola yozsanglar qolaversa, Mohir Ramazon yaqin, Dovon oshi vodiydan Namangandan bir necha muxlislar borishini inobatga olib, ana shu bilet narxini mayli bepul bo'lmasa ham o'sha nefchi bilan bo'lgani kabi 10 ming so'm qilsa bo'lar edi. Lekin bir narsa aniq ma'lumki, namanganlik muxlislarga biletni qiymati ahamiyati yo'q. Sababi yo'l xarajatlari, yedi ishtilarni rasxotini qilib borgandan keyin bilet necha pulga olinishini ahamiyati yo'q. Bundan paxtakor mutasaddilari unumli foydalanib qolishga harakat qilishdi yoki o'sha shu yo'l bilan namanganlik muxlislar oqimi kamaysa paxtakorga bosim kamroq bo'ladi degan maqsad qilishgan bo'lishligi ham mumkin. 2 yil muqaddam ko'rganmiz-ku paxtakor stadionida paxtakor jamoasini muxlislaridan ko'ra 2-3 barobar ko'proq namanganlik muxlislar Navbahorni qo'llab-quvvatlab turganiga shohid bo'lganmiz. 3-ta 4-ta sektorni to'ldirib o'tirishganiga. Bugun ham ana shu atmosfera vujudga kelishi va paxtakor jamoasiga bosim bo'lishini oldini olish maqsadida qilingan bo'lishi mumkin. Lekin men aminmanki, namanganlik muxlislarga bunaqangi bir muammolarni ahamiyati yo'q, bunaqangi mojarolar, bunaqangi bir o'yinlar Navbahor muxlislari uchun g'ov bo'la olmaydi. Albatta borib, Namanganning Navbahor jamoasini tinimsiz qo'llab-quvvatlab turishadi va ijobiy natijasiga o'z hissalarini qo'shishga maqsad qilishadi. Lekin baribir Chempionat Asia sayti obunachilaridan men xafaman. Xafagarchiligim bor. Ana shu maqola ostiga negativ fikr yozmaganingizda balkim Chempionat Asia sayti paxtakor stadioni mutasaddilarini mana shu uchrashuv uchun chiqarilgan biletlar narxi keskin oshib ketganligini tanqid qilgan bo'lar edi degan xayoldaman. Shuning uchun agar imkoni bo'lsa Chempionat Asia sayti yozinglar, hech kim sizlarni tanqid qilmaydi. Tanqid qilganlar bilan men o'zim gaplashib qo'yaman, topib hammasini bemalol Paxtakor Navbahor uchrashuviga chiqarilgan chiptalarni ham bir xususida ikki og'iz bir anaqadir to'rt jumladan iborat maqola yozib qo'ysanglar, like bosardik. Sog' bo'linglar, hammaga rahmat.